assalomu alaykum azizlar 2021 dtm variantni fizikasini mexanikada saqlanish qonuni degan mavzusini nima qilamiz ishlashni boshlaymiz mana shu tepada belgilangan nomerdagibin ishlaymiz qolganlari o'xshash ekan qandaydir muammo bo'lsa yana aytasizlar shu tashab ketgan masalalarimlan maylimi demak boshladik mexanikada saqlanish qonunlari birinchi birinchi kelgan masala mana. birinchi

bir santimetrga siqish uchun ya'ni nol butun nol metrga siqish uchun qancha ish bajaraman a ikki buni ko'pchiliklaringiz o'zi ishlab ham bilgan bo'lishlaringiz kerak demak a ikkini topish uchun bilasizlar ko delta x ikkini kvadrati taqsim ikki deyishimiz kerak to'g'rimi bu markelani mazasi qochibdimi boshqasini olaylik demak ko delta x ikkini kvadrati taqsim 2 deyishimiz kerak nima yo'q bizda a ikkini topish uchun mana delta x 2 bor ko yo'q o'sha yo'q narsani topish uchun mana bunday ikkita narsa berilgan bizaga mana a bir teng a bir teng ko delta x bir kvadrat taqsim ikkidan mana koni topib olamiz koni tapsam nima bo'ladi ko teng ikki a bir taqsim delta x bir kvadrat endi mana shu topgan ifodamni koni o'rniga olib kelib qo'yaman koni o'rniga mana shuni qo'yaman ikki a bir taqsim delta x birni kvadrati ana ko'paygan mana ko'paygan endi de delta x kvadrat delta x 2 kvadrat taqsim ikki bo'lib turibdi mana ikkilar ketdi demak qoladigan yakuniy formulamiz a 1 ko'paygan delta x 2 ikkining kvadrati taqsim delta x xs birning kvadrati santimetrlar turavergani ma'qul ekan a baribir santimetrlar qisqarib ketar ekan demak x 1 degani mana x 1, mana uch santimetr uch santimetrni kvadrati 9, a birimiz bir to'g'rimi bir narigini kvadrati u ham bir taqsim to'qqiz demak bir taqsim to'qqiz j ish bajarish kerak ekan a javob demak bir taqsim to'qqiz ja deb qo'yish shu yerga aha ana keyingisi mana bu qolganlari ko'pchiligi o'xshash ekan shuning uchun tashlab ketdim ishlay olasizlar degan umiddaman chiqmasa so'rayorasizlar bemalol o'ninchi o'ninchi biru ikki tonna massali avtomobil deyapti massasi m teng bir butun o'ndan ikki tonna ya'ni o'n darajasi uch kilogram bo'lgan avtomobil v teng besh metr taqsim sekund tezlik bilan harakatlanmoqda uning impulsi qanday endi buni ishlab bermasam ham bo'lardikuda mayli b teng m ko'paygan v judayam sodda narsa to'g'rimi beshni biru ikkiga ko'paytsam olti ko'paygan o'n darajasi uch kilogram ko'paygan metr taqsim sekund bo'ldi ya'ni 6000 da javobi o'n to'rtinchi o'n to'rtinchida de nima deyapti mana 14 to'rtinchida o'n olti p va 30 p bo'lgan impulsli sharlar o'zaro tik ravishda harakatlanib noelastik to'qnashdilar va birgalikda harakatlana boshladilar sharlarning to'qnashuvdan keyingi impulsi topilsin Xo'p, mana endi yani o'zaro tik va noelastik to'qnashib turibdi ular bo'ldi demak ahvoli yaxshi ya'ni p umumiyni topib qo'ysak bo'ldi tik nima qilganda umumiy impulsni ya'ni bilasizlar p 1 kvadrat plyus p 2 kvadratdan kelib chiqadi u narsa to'g'rimi ana oddiy ya'ni endi yani, nima deydi sodda yo'li shu 16P pi kvadrati ikki p kvadrat, kvadrat plyus mana bu 300, to'g'rimi yani, to'qqiz 900 bo'ladi to'qqiz yuz p kvadrat 900 ga ikki yuz ellik oltini qo'shsak nechi chiqadi bir ming bir yuz ellik qo'shaman ikki yuz ellik oltini bir ming ildiz olaman 34 chiqar ekan ana demak 34 p bo'ladi ekan keyingi o'sha natijaviy impuls keyingisi kemani kemaning ta dvigateli bor Ha, bitta 3 ta dvigateli bor ekan birinchi dvigatel kemaga 9 metr taqsim sekund tezlanish berarka tezlik berar ekan 15. birinchi dvigatel kemaga 9 metr taqsim sekund tezlik berar ekan ikkinchisi v 2 6 metr taqsim sekund tezlik berar ekan va uchalasi birgalikda ishlasa 11 bir metr taqsim sekund tezlik berar ekan va ana aytayapti uchinchi dvigatel kemaga qanday tezlik beradi de deyapti qoyilmisiz keyin yana aytib qo'yibdi suvning kema harakatiga ke qarshilik kuchi tezlikka proporsional deb qo'yibdi ya'ni qancha tez yurishga harakat qilsak suv shunchalik ko'proq qarshilik ko'rsatadi degani tushunarlimi endi qarang mana kema birinchi holatda v bir tezlik bilan harakatlana oladi birinchi dvigatel ikkinchi dvigatelda v ikki tezlik bilan harakatlanadi endi 3 uchinchisini ham yozaman 3 uchinchisi endi 3 uchinchisi faqatgina v tezlik beradi uni topishim kerak uchalasi ham birgalikda ishlaganda esa 11 metr taqsim sekund ya'ni v tezlik beradi endi bu holatda mana bu kemaning quvvati mana n 1 f 1 ko'paygan v 1 deyman nima uchun aynan f 1 dedim hozir tushuntirib beraman n2 ni f 2 v 2 deyman n3 ni f 3 v 3 deyman Ndi, bizge, a, uishaz, kemane, ma? kucu, gen, yani endi aytib qo'ygan bizga o'sha kemani tekis harakat qilyaptimi mana kema tekis harakat qilishi uchun kema tekis harakat qilish uchun mana kemani bu yoqqa qarab tortish kuchi shu yoqqa yo'nalgan to'g'rimi ya'ni kemani tortish kuchi endi qarang orqaga qarab suvning qarshilik kuchi bor f qarshilik kuchi ana shu qarshilik kuchi tortish kuchiga tenglashgan payti nima qiladi u kema tekis harakatlanishni boshlaydi boshida tezlanish bilan bir tezlashib oladida keyin u yog'iga tekis ketadi nima uchun tezlik oshgani sayin kemaning boyagi suvning kemaga ko'rsatadigan de qarshilik kuchi ortyapti degan shuning uchun aytib qo'yibdi bizga suvning qarshilik kuchi tezlikka proporsional deb qo'yibdi mana suvni qarshilik kuchi f qarshilik tezlikka qandaydir proporsional ko v mana minusdan olinadi hamisha qarshilik kuchi bo'lgandan keyin chunki harakatga yo'nalishga qarshilik qiladida u qandaydir o'tgan darsda ham shunaqa bitta narsa ko'rdikku mana tezlikka qandaydir bir ko koeffitsiyent bilan proporsional bo'ldi endi qarang mana mana shunaqa bo'lsa tekis harakat qilish uchun mana bu tortish kuchi küçü, qarshilik kuchiga teng bo'lishi kerak to'g'rimi ya'ni moduliga ge teng bo'lishi kerak endi demak tortish kuchimiz ana shunga teng bo'ladi demak f 1 imiz k ko'paygan v 1 bo'ladi ya'ni k mana f mana f 1 deyapmiz-ku mana f 1 imiz mana shuni f 1 deb qo'yay mana buganda, bulan, man f imiz k ko'paygan v 1 bo'ladi aytyapmiz mana hozir teng bo'lganda tekis harakat qiladi qarshilik kuchi bilan kemani tortish kuchi endi ko'paygan yana v 1 endi qaranglar K ka, v 1 kvadrat bo'lib ketyapti endi bunda bunda ham boyagi ishni qiladigan bo'lsak k ko'paygan v 2 kvadrat bo'ladi bunda esa k ko'paygan v 3 kvadrat bo'ladi endi e'tiborlisi mana birinchi motorimiz boyagi birinchi dvigatelimiz dvigatel deylik birinchi dvigatelimiz n 1 quvvat bilan ishlaydi ikkinchisi n 2 bilan uchinchisi n 3 quvvat bilan ishlaydi endi uchalasi ham ishlasa umumiy quvvat bilasizlar quvvatlarni qo'shilib ketadi hammasi n 1 plyus en ikki n 1 plyus n 2 plyus en uch ana endi mana bu N nimaga teng N umumiy qandaydir bir v tezlik beradida u ya'ni umumiy uchalasi ham ishlasa mana shu v tezlikni oladi va u K ko'paygan v kvadrat bo'ladi tushunarlimi K ko'paygan v kvadrat mana hammasi ko v kvadrat chiqyapti to'g'rimi v 1 v 2 v 3 kvadrat bo'lyapti demak endi narigisi ko ko'paygan v 1 kvadrat k ko ko'paygan v 2 kvadrat k ko ko'paygan v 3 kvadrat tushunarlimi mana tortish kuchini man musbat qilib olaman chunki qarshilik kuchi bu yoqqa yo'nalgani uchun manfiy bo'lib turuvdi tortish kuchi bu yoqqa yo'nalgani uchun musbat bo'lib ketadi tushunarlimi biz b mana bu yerga tortish kuchlarini qo'yishimiz kerak ana endi kolar hammasida bo'lgani uchun damini oldirib oamiz v kvadrat teng v bir kvadrat plus v ikki kvadrat plyus v uch kvadrat degan formula keladi agar mana shunaqa masala kelib qolsa mana tayyor formula ishlayotganingizda masalan d kirganingizda ta qilasiz bo'ldi tamom demak v o'n birni kvadrati bir yuz yigirma bir teng v birni kvadrati to'qqizni kvadrati sakson bir plyus v ikkini kvadrati mana olti ya'ni o'ttiz olti bo'ladi plyus v uchni kvadrati endi 121 dan 81 ni ham 36 ni ayirib tashlashim kerak ana ish qilib chiqsin 121 yuz yigirma bir minus sakson minus o'ttiz olti bo'lib qoldi demak v uchni kubi teng v uchni kvadrati teng 4. demak v uchni o'zi 2 metr taqsim sekund tezlik berar ekan ana shunaqa gaplar ho'p uh, keyingisiga o'tamiz keyingisi o'n yettinchi ikki yuz ellik gramm massali raketa deb boshlangan mana shu raketalarni masalalari bilasizlar uh, reaktiv harakatlardan kelib chiqadi bu yaxshi berilibdi bu yaxshiyam nima deydi raketani massasi alohida poroxni massasi alohida ekanligi odatda lekin ko'pincha oldinlar judayam qiynalardik raketa bilan poroxni massasi berilganmi yoki yo'qmi debda umumiy massani berganmi yoki alohida alohida massa berganmi deb bu yerda lekin chiroyli berib qo'yibdi demak o'n yettinchida ikki yuz ellik gramm massali raketaga deyapti mana massasi raketaniki ikki yuz ellik gramm ekan ya'ni nol butun yigirma besh kilogram raketaga qandaydir m e, porx joylangan uch yuz gramlik o'zi Uz, raketani o'zi porxsiz tushunarlii poroxsiz 250 g chiqadi porox joylangan 300 g ichiga 0.3 kg. endi porox yonish natijasida raketa deydi mana v raketa 360 metr taqsim sekund tezlikka erishdi deydi porox bir onda yonib ketgan deb hisoblab deyapti gazning tezligini ya'ni o'sha porox gazi buf qilib yonganda xullas porx yonganda o'sha gaz bo'lib chiqib ketdi deb yozdim porx xullas o'shani tezligini topish kerak v gaz deb qo'yibdi mayli endi endi porx buf etadi bir onda yonib ketdi hammasi va qandaydir v gaz degan tezlik bilan chiqib ketdi buf qilib tushunarlimi va uning natijasida raketa yuqoriga qarab reaktiv tezlik oladi mana raketadan v gaz chiqib ketdi m porx massaga ega va natijada raketamiz v raketa tezligi olyapti m raketa massamiz endi bilasizlar porxning buf qilib otilib chiqqandagi impulsi raketaga o'tadi deb o'rganganmiz biza reaktiv harakatda to'g'rimi ya'ni m porx v gaz degan yani, mana buning impulsi bu yoqqa qarab bo'lsa uni tepaga qarab uloqtirishga sabab bo'ladi reaktiv reaktiv harakat mavzusi kimga kerak bo'lsa tashlab beraman bemalol demak m por v gaz teng m raketa ko'paygan v raketa demak ana ya'ni buning impulsi narigiga o'tadi to'liq demak bu yerda mana yozamiz poroxni massasi nol butun uch ko'paygan v gaz o'sha kerak manga raketani massasi nol butun yigirma besh ko'paygan v raketamiz uch yuz oltmish ana uch yuz oltmish uch yuz oltmishni nol uchga bo'lsam bir ming ikki yuz bir ming ikki yuzni nol yigirma beshga ko'paytirsam uch yuz bo'ladimi v gaz teng uch yuz metr taqsim sekund ekan shekilli xato hisoblamagan bo'lsam bo'ldi demak uch yuz degan javob bor ekan qiyalik qiya tekislikning balandligi ikki metr o'n sakkizni aytyapti o'n sakkiz qiya tekislikni balandligi ikki metr ekan mana qiya tekislik o'sha qiya tekisligimizni balandligi hash teng ikki metr bo'lyapti ekan ho'p keyin qiyalik burchagi o'ttiz gradus alfa o'ttiz gradus undan keyin 200 kg kilogram yukni qiya tekislik bo'ylab tekis ko'tarishda bajariladigan maksimal ish topilsin deyapti mana 200 kg kilogram yukni mana ko'tarishda bajariladigan be maksimal ishni topib bering deyapti ishqalanish koeffitsiyenti berilgan nol butun o'ndan uch deb mana bu qiya tekislik va jism orasidagi demak o'sha yoqqa qandaydir kuch qo'yamiz endi qarang diqqat qilamiz Foydali foydali tamam, yani maksimal, yani es es. Yani bu yerda maksimal ish deyilyapti foydali ish emas foydali ish deganda mj qash qilib qo'yaverardik tamom foydalisi bo'lar. endi maksimal umumiy bizaiz bajaradigan ish nimaga teng bo'ladi F ko'paygan S ga. ya'ni mana qandaydir F kuch qo'ydik va mana shu masofani bizlar S masofa deb olamiz mana S masofa S kuchning ko'chish masofasiga ko'paytmasi, to'g'rimi kuch yo'nalishdagi endi bu F kerak menga, S kerak menga. mana shu berilganlardan topib olamanda mana uni massasi berilgan 200 kilogram deb. endi f nimaga teng birinchidan orqaga ta'sir qiladi mg sinus alfa ya'ni og'irlik kuchining sinus tashkil etuvchisi orqaga ikkinchidan yana ta'sir qiladi bilasizlar mu mg kosinus alfa ya'ni ishqalanish kuchi ikkita kuchga teskari qo'yilgan ekan ya'ni endi bizlar ikkita kuchga teskari qo'yishimiz kerak o'sha nimani kuchni demak tekis sudrab chiqish uchun deyapti tekis sudrash uchun mana shu kuch kamida mana shu ikkita kuchga teng bo'lishi kerak ya'ni natijaviy kuch nol bo'lsa bilasizlar nima bo'ladi f natijaviy nol bo'lsa tekis harakat qiladi jism yoki tinch turadi tekis harakat qila olish uchun demak mana bu kuch ikkalasining yig'indisiga teng bo'lishi kerak ya'ni mg j sinus alfa plyus miu m kosinus alfa bo'lishi kerak mana mana fimizni topdim mana endi yani s nimaga teng hsni sga nisbat nima bo'ladi hash taqsim s teng sinus alfa ya'nil al, mana shu burchak bilan shunda esni topadigan bo'lsak hash taqsim sinus alfa bo'lib qolar ekan ana sizlarga kerak bo'lsa demak ko'paygan hash taqsim sinus alfa esni o'rniga mana mana shu ifodani qo'ydik tamom masalani hisob kitob qilsak bo'ldi ho'p demak massasi m ikki yuz 200 ikki yuzni o'nga ko'paytirsam ikki ming ko'paygan sinus 30 gradusda bir taqsim ikki plyus miu miu nol butun uchni bergan nol butun uch ko'paygan ikki ming mana u jg ko'payganim bilan kosinus 30 gradusda ildiz 3 uch taqsim ikki ildiz osti uch taqsim ikki ana ko'paygan hash sinus alfa hashmiz 2 metr taqsim nol butun o'ndan besh sinus bilasizlar 0,5 beshga teng o'ttiz gradusda demak ana shuni hisob kitob qilamiz endi ikki mingni bir taqsim ikkiga ko'paytirsak ming bo'ladi mana ming plyus mana bularni ko'paytirishga 2000 ikki mingni ikkiga bo'lsam 1000 mingni 1000 mana bunga ko'paytsam uch 300, uch yuzni ildiz osti uchga ko'paytiraman ildiz ostida uch ko'paygan uch yuz demak besh yuz o'n to'qqiz butun olti bo'lyapti ko'paygan to'rt bo'lyapti yani to'g'rimi endi plyus ming qilib ko'paygan to'rt qilamiz bo'ldi olti ming chiqyapti ya'ni olti kilo jal deb olamiz taxminan taxminan olti kilo jal ekan olti ming yetmish sakkiz chiqyapti olti de. kiloja deb oldik taxminan ana demak masalani ko'rdik keyingisiga o'tamiz yigirmanchi yigirmanchini shu yerga sig'dirib yborsak ham bo'larekan tortish kuchi f teng 400 yuz kilo neuton bo'lgan raketa v teng sakkiz yuz kilometr sakkiz ekan kechirasizlar sakkiz kilometr taqsim sekund mana bu 4 ko'paygan o'ni usti besh neuton bo'ladi to'g'rimi kilo bilan mana bu ikkalasini ko'paytirib yuborsak mana bu esa 8000 ming metr taqsim sekund bo'ladi ana endi o'sha raketaning erishgan o'sha paytda erishgan quvvatini topib bering deyapti en bilasizlar quvvat degani a taqsim t deb keyin f ko'paygan yani, v ni keltirib chiqarganmiz f s taqsim t ni t ga bo'lsak v bo'ladi f ko'paygan yani, v ana -an. demak mana buni bunga ko'paytirsak 4 karra sakkiz o'ttiz ikki ko'paygan yani, o'n daraja sakkiz jaul desak ham bo'larkan endi mega vat deb qo'yibdivatt e, bo'ladi bu Mega da so'rab qo'yibdi ekan 3200 ming bo'ladi, yuz megavat o'tkazishni bilsangizlar kerak endi keyingisida yigirma birinchi yana o'sha qiya tekstik masalasi bor ekan bu yerda yaxshi demak qiyaligi hash taqsim ikki taqsim yetti bo'lgan qiya tekisik bo'ylab yukni yuqoriga sudrab chiqishda bajarilgan foydali ishning butun ishga nisbati to'rt taqsim to'qqiz bo'lsa ishqalanish koeffitsiyentini topib bering uh ana ana foydali ishni butun ishga nisbati ham yani, berilgan yani. ekan ko'rdinglarmi zo'r masala ekan bittagina qiyalik berilgan bo'ldi boshqa hech balo yo'q hozir o'rganamiz qiya tekislikning foydaliish koeffitsientini ishlab biladiganlar buni chochib tashlaydi qiya tekislikda foydaliish koeffitsienti degan mavzuni yaxshi tushunganlar buni amallaydi hash mana bu el il. hashni elga nisbati ikki taqsim yetti deyapti endi foydali ishni a foydali ishni butun ishga nisbati ya'ni umumiy deylik ana shu bizda to'rt taqsim to'qqiz bo'lyapti ekan ko'rdinglarmi ana shunaqa ahvol endi bizlar shundan foydalanib mana shu qiya tekislikda boyagi jismni sudrab chiqqanimizda mana shu yerdagi ishxonai koeffitsiyentini topishim kerak miuni endi qarang diqqat bilan foydali ish nima dedik boya aytib yubordima og'zimdan buzilib boya foydali ish faqat mj xash ya'ni mana shu mj og'irlik ega bo'lgan yukni hash balandlikka ko'tardik bizar o'shanisi foydalisi bo'ldi u yerda qancha chiranib man ish qildim u bir tiyinga qimmat manga o'sha mj hash muhim ish qildimi qildi bo'ldi demak foydalisi o'sha mj hash qilgan foydali ishi umumiy ishichi boyagi narsa edi umumiy ishi boyagi narsa edida a umumiy bu bu yerda mana pastga qarab mg sinus alfa edi endi yana pastga qarab mu mg j kosinus alfa edi va bu yoqqa qarab qandaydir f kuch qo'yib sudrab chiqaman-ku uni umumiysi f ko'paygan l edi-da mana f ko'paygan l edi endi f deganim f deganimizni o'zi ham nima bo'ladi Ha? f deganimizni o'zi ham mana mg sinus alfa plyus miu m kosinus alfa bo'ladi Ya'ni alfa burchak mana bu yerdagi burchak mana shu yerdagi alfa burchak shu miu so'rab deb qo'yay mana ko'paygan qandaydir L. ana bo'ldi olam guliston endi diqqat qilamiz H bo'lsa mana bu yer qandaydir X xda bu yer mana endi mana qarang hashni elga nisbatan ikki taqsim 7 bo'lsa bu sinus alfa deganda bu demak sinus alfa deganimiz 2 taqsim yetti ekan ya'ni mana qarshi kreditni bu yoqqa ya nisbati to'g'rimi ana bizga nimalar berilgan o'zi yukni yuqoriga ko'taribc bo'ldi ho'p nimaga bu g'alati sonlarni bergan o'zi bilmayman mana chiroyli sonlar yo'qmi qurib qolganmi demak ana shu foydali ishni umumiy ishga nisbati a foydali taqsim a umumiy nimaga teng deyapti to'rt taqsim to'qqizga teng deyapti yozaman mana foydali ish mj edi m hash taqsim o'zi chiroyli kelarekan emjlarni qavsdan tashqari chiqarib yuborsam mrni qavsdan tashqari chiqarsam sinus alfa plyus miu kosinus alfa kelar ekan yani, mana ko'paygan mana bu yerda e ham bor m damini oladi hashni elga nisbati ikki taqsim yetti mana ni elga nisbati ikki taqsim yetti yozib qo'yaman ikki taqsim yetti qavsn ichida hmm, sinus alfa plus miu kosinus alfa qoldi bu ham teng nimaga mana a foydali a umiyga nisbatan 4 taqsim to'qqiz edi mana 4 taqsim ga. bo'ldi ana shu yerdan bizlar e, mini topsak bo'ldi bizda sinus bor kosinusni topib olamiz kosinus alfa bilasizlar ildizosi 1 minus sinus kvadrat alfa ga teng ana 1 minus ikkini kvadrat 4 taqsim qirq ola lekin bu fakt deydi-ku. bu masalan javobi xato chiqadimi deymanda de, hozir chunki ana bu yerga sinus o'rniga qo'yamiz keyin kosinusni o'rniga qo'yganimizda dabdalamiz chiqib ketadi точныйда bu yerda yana bilmadim ko'ramiz hozir demak qirq to'qqizdan maxrij esam qirq to'qqizdan buni yersam ildiz osti qirq besh taqsim mana bu yetti bo'lib qoladi qirq to'qqizdan yetti chiqadi mana buni ham mana to'qqiz ko'paygan besh desam uch ildiz osti besh taqsim yetti chiqib qoladi bo'ldi ildizli keladi javob bu yerda manimcha что тто bo'ldi bir narsalar unaqa javob yo'qku hozir ko'raylikchi mayli to'xtab turinglar man xatoyimni ko'rib olay qayerdadir ketdi bu ana bo'lmasam yigirma birni shartini noto'g'ri o'qib noto'g'ri yechib tashlabman bundan oldingi qilgan xatoyim kesib tashlalgan bo'lsa kesib tashlandi bo'lmasa esimdan chiqqan bo'lsa turgandir demak bu yerda mana boya man mana bu chizmaga qaramasdan yozib yozibuoribman mana h mana bu yoq' elagan bu yoqqa elni qo'yib sharmanda qilib tashladim masalan demak hash taqsim l teng bo'ladi ikki taqsim yetti ekan bu yerda masalan shartiga ko'ra keyin foydali ishni a foydalini umumiy ishga nisbati a umumiyga nisbati nima bo'lyapti deyapti ya'ni ya'ni bu yerda to'rt taqsim to'qqiz bo'lyapti deyapti endi bu yerda ishqalanish koeffitsiyenti minus topish kerak qandaydir yukni bizlar mana bu yoqqa ko'tardik boya bilsangizlar aytgandim taxminan nima uh, edi men shu foydali ish kofitsientni yozdim demak foydali ish nima degandi boya mj ya'ni mana shu yukni hash balandligiga ko'tardikmi o'shanisi foydalisi tamom a foydali taqsim a umumiyni yozadigan bo'lsak em ana shunisi foydalisi tamom tushunarlimi hash balandligga ko'tardim mana shu burchakni alfa deb turay maylimi endi diqqat qilamiz uh, umumiysi nima edi umumiysi orqaga qandaydir kuchlar yo'naladi mana mg sinus alfa turadi yo'naladi va mi mg kosinus alfa yo'naladi va buni qandaydir f kuch bilan sudrab chiqishimiz uchun tekis sudrab chiqishimiz uchun kamida mana shu ikkala kuchning yig'indisiga teng kuch qo'yishim kerak mg sinus alfa va plyus miu mg kosinus alfa kuch qo'yaman va u qandaydir s masofagacha siljitib chiqaraman mana bu yer s mana s deb qo'yay mana mana shu yer s tushunarlimi endi h hashni esga nisbati nima bo'ladi h hashni eskga nisbati sinus alfa bo'ladi to'g'rimi mana mana h hashni esga nisbati qarshi katetni ana unga nisbatan demak bizlarda keladi sinus alfa taqsim mana mjlarni hammasida bo'lgani uchun qisqartirib yuboraman. sinus alfa taqsim mana h hashni esga nisbatini sinus alfa deb yozdim mana ko'rdinglarmi ana endi sinus alfa plyus miu kosinus alfa kelib qoldi mana endi qaranglar hashni elga nisbati nima bu hash taqsim l degani nima edi hashni elga nisbati mana bu burchak bilan tangens alfa bo'ladi endi tangens kelishi uchun mana qarang mana shu yerda tangens kelishi uchun yuqoridagi va pastdagi ifodalarni kosinusga bo'lib yuboraman buni kosinusga bo'lsam tangens alfa bo'ladi taqsim mana uni kosinusga bo'lsam tangens alfa plyus miu o'zi bo'lib qoladi qarang mana foydalini umumiyga nisbat 4 taqsim to'qqiz kelib turibdi to'g'rimi ana foydalini umumiyga nisbat deyman 4 taqsim ga. ana shu yerdan meni topib qo'yaveramiz boya nimalar qilib tashadik? shu bitta narsaga e'tiborsiz bo'ldingmi daddalang chiqib ketdi deganida mana h bu yoqqa el dedim sharmanda bo'ldi mayli kesib tashamayman shuni Ko'rasizlar-da. qilgan xatoim. demak mana shunaqa ahvol bo'lib turibdi mana shu ifodadan endi meni topsak bo'ldi demak tangens alfa bizarda bor mana ya'ni hashni elga nisbatan tangens alfa o'shanga teng demak e, yozaman yo u yoqqa ko'paytirib keyin yozaveraylik nimai tangens alfa ikki taqsim yetti taqsim ikki taqsim yetti plyus e, miu teng bo'ladi to'rt taqsim to'qqiz yani endi buni buyoqqa ko'paytirn 2 taqsim ni o'zi teng bo'lyapti 2 taqsim ni mana bu ko'paytiraman 2 taqsim yetti ko'paygan to'rt taqsim to'qqiz plyus mana bu miga ko'paytirishim kerak 4 taqsim to'qqiz ko'paygan miu voy vo nimancha bu Sharmanda ku. shu endi hisob kitob qilish kerak erinmasdan 2 taqsim yetti minus mana bu bu yoqqa minus o'tadimi bu ikki ko'paygan 4 taqsim yetti ko'paygan 9. bunga to'qqiztadan mahraj beramiz teng 4 taqsim to'qqiz miu endi to'qqiztadan mahraj beradigan bo'lsam ikkala 9. 18 18 o'n 8 sakkizni ayirsam 10 taqsim yetti ko'paygan to'qqiz bo'ladi Bu yerda 4 taqsim to'qqiz miu mana to'qqizda damini oldi 10 bilan 4 ni qisqartirdim nechi bo'ldi 5 bu yerda 2. 2 ni bu buyoqqa tushiraman ming teng 5 taqsim o'n ekanligi kelib chiqadi mana ko'rdinglarmi bo'ldi qiyin narsa emas endi boyagiday nima deydi odam degani e'tiborsizlik qilsa lekin ahvol chatoq bo'lib qoladi ko'rdinglar ha xulosa qilib qo'yinglar katta katta de odamlar ham yaxshi yaxshi qilib kalla qo'yib turadi deydi-ku. <laughs> endi de biz kichkina odammiz tabiiy holat demak keyingi masala 25-chi 2 kilogramm bo'lgan yuk deyapti massasi 2 kilogram bo'lgan yuk harakatsiz turgan 18 sakkiz massali platformaga qiya taxtadan sirpanib tushdi mayli qayerdan sirpanib tushgani nima bizga? farqi yo'q deydi-ku. 25 deb buyog'i o'chmay qopti-ku. mana qandaydir bir qiya turibdi taxta 2 kilogram bo'lgan yuk sirpanib tushibdi o'n sakkiz kilogramm massali platformaga qiya taxtadan e, ishqalanishsiz sirpanib tushdi hop mana qandaydir bir mayli e, kelinglar pastroqdan chizaylik qandaydir bir platforma bor mana shu yerda turibdi mana shuni ustiga tushdi g'ildiragi bor deylik ana shunaqa mana uni massasi un 18 kg. kilogram mana bu yerdan qandaydir bir ikki kilogram massali emix teng ikki kilogram deb qo'yaman dumalab ishqalanishsiz po'q etib tushibdi endi taxtaning gorizontga qiyalik burchagi taxtani gorizontga qiyalik burchagi endi bu taxtani qanday qilib turib qotirib qo'yishganda bu oltmish gradus ekan alfa deb belgilab qo'ydim e, dastlabki holatidagi balandligi platforma sathidan mana sa obbo oh, mayli endi to'g'ridan to'g'ri platformani uchigacha ustigacha kelarekan bu mana shunaqa qilib to'mp etib tusharekanda mana platformaga tegar tegmas turibdi deb tasavvur qilamiz endi o'sha dastlabki holati mana platformaning sathidan hash bir butun o'ndan sakkiz metr balandlikda de turuvdi deydi ho'p e, platformaga yuk kelib tushgach u qanday santimetr taqsim sekundda harakatlanishni boshlaydi deyapti u uh, bo'ldi mana yaxshi masala ekan a mana shu yer alfa mana endi va bu 60 gradusga teng Xo'p, mana keldi to'p etib tushdi va u qanday yo'nalishda impuls beradi mana qarang tushgan payti bunaqa yo'nalishda bo'ladi impulsi to'g'rimi ya'ni harakat yo'nalishida bo'ladi impuls yo'nalishi bu holatda to'g'rimi to' etib tushadi va bu impulsni bizlar m x ko'paygan vx deb nomlaymiz endi o'shani mana bu tashkil etuvchisi buni harakatga keltiradi ya'ni p x deb nomlayman buni bo'ladimi mx ni mx vx impulsning x tashkil etuvchisi px. hamma <laughs> joy x px bo'lib ketdi demak mana bu burchak ham shu alfaga teng bo'ladi mana shu alfa endi diqqat qarang diqqat bilan qaraymiz mana bu dastlabki impuls qanday impuls bor edi bizda? dastlab bizda px degan impuls bor edi keyinchi keyin mana ustiga to'p etib tushgandan keyin bu bu yoqqa qarab harakatlanadi ya'ni m plyus yani tamam. tamam. m ko'paygan qandaydir u tezlik oladi ya'ni ustiga tushdi tamam. ustiga tushib tomp etib boshqa joyga sakrab ketmadi shunaqami shunaqa bo'lsa kerak ustiga tushadi deb deb qo'yibdi tamam. ustiga tushdi sirpanib dumalab tushdi, sirpanib tushdi deb tasavvur qiling Men endi dumaloq qilib chizib yubordim mayli endi mana shu uni topsak bo'ldi o'sha uni topish uchun mana Px xni topi olaman oldin p xni m x v mana yopishgan katetni gipotenuzaga nisbati bo'lyapti kosinus alfa ana Px degani mx vx v kosinus alfa ekan ana u deganimiz mana mana buni bo'lish qilib o'tkazamiz Px xni o'rniga mx vx v xb bo'lib ketdi hammajoya taqsim m plyus m x m plyus m x ana bo'ldi olim guliston bizga nima kerak bir dona v x kerak bo'lib qoldi xolos boshqa hammasini topib bo'ldik ana endi v xni topish uchun nima qilaman mana hash balandlikdan dumalab tushdi ishqalanishsiz deyapti qanday energiyasi bor edi mj hash degan energiyasi bor edi dumalab tushgandan keyin qandaydir m v k kvadrat taqsim ikki degan mx uni un, massasi da. mana energiyani saqlanish qonuni hech bo'lmasa bir joyda ishlatyapmiz mavzuda energiyani saqlanish qonuni kelmayaptidu hozir endi kelyapti demak ishqalanishsi sirpanib tushgan bo'lsa energiya saqlanadi mj hashik degan energiyasi bunga kinetik energiya bo'lib aylanadi mana buni sathiga tushgan payti ana endi nima qilamiz og'aynilar doktorlarga boraylik deydiku j qayerga ketadi mx ketar ekan Vx xni topsak ildizosi 2 ikki j hash bo'lib qoldi ana Vx ni ham topdik muammo ham yo'q endi Mx ko'paygan ildizosi 2 ikki j hash ko'paygan kosinus alfa taqsim m plyus miks ana berilgan hamma narsaga bog'lab tashladik yakka formula kelib chiqdi Mx deganimiz 2 ko'paygan ildiz 2 ko'paygan 10 ko'paygan h 1.8 ko'paygan kosinus alfamiz sinus alfa. 60 gradusa nimaga teng 1 taqsim ga teng to'g'rimi bo'ldi m plyus m x endi m narigini massasi 18 o'n sakkiz edi o'n 18 sakkizga ikkini qo'shsam yigirma yigirmani bunga bo'lsam o'n ikkini bunga ko'paytirsam 3.6, 36, 36 dan olti chiqadi? 6 mi? 6 2 3. 3 ni 2 ga bo'lsak 3, uch uchni o'nga bo'lsam nol butun o'ndan uch metr taqsim sekund tezlik olar kan obbo qaranglar 30 santimetr taqsim sekund santimetr taqsim sekundda so'rab qo'yibdi. shuning uchun santimetr taqsim sekundga o'tkazib tashladim ana shunaqa gaplar og'ayinlar qani u masala 25 mana 30 bo'ldi to'liq. 26. mana 26 ga o'tib ketaylik nima bo'lar ekan? hajmi mana v 0.5 butun besh metr kub bo'lgan granit plitani hashting yigirma metr balandlikkacha ko'tarishna bajargan ishni toping deyapti o'sha planeta plitaning zichligi ro teng ikki ming besh yuz kilogram taqsim metr kub deyapti va jni to'qqizu sakkiz deb oling debdi u boshqa ishi yo'q bularni ha jni to'qqizu sakkiz deb oling deyishdan bu ja g'alati odamlar ko'payib ketyapti mayli bu ham masalada bilasizlar plitani ko'targanimizda uning potensial energiyasini o'zgartiramiz Potensial energiyasi yerda turgan payti 0 edi keyin mgh bo'ladi. mgh dan 0 ni ayib tashlaymiz natijada mgh degan ish bajaramiz ya'ni bajarilgan ishni biz to'g'ridan to'g'ri energiyaga olmaymiz. shu narsani bilib qo'yinglar bu fizikada juda judayam qo'pol xato bo'ladi basharangizga ki kimdir urib yuboradi agar shuni asoslamagan bo'lsangiz ayniqsa katta katta fiziklar olimpiadistlar tor peshonangizga endi bizada ketaveradi dtmga tayyorlanayotganlar uchun ya'ni aslida mana bajarilgan ish energiyaning o'zgarishiga teng energiya o'zgardimi demak ish bajardi degan narsani biza ko'p o'rgatganmiz video darslarimizda ko'rgan bo'lsangizlar mana bu yerda bir dw birinchi holatda mana bu yerda dw ikkinchi holatda qandaydir energiyaga ega bo'ladi ya'ni birinchi holatda potensial energiyasi nol ikkinchi holatda nima bo'ladi m hash ana energiyani o'zgarishi bajarilgan ishga teng ya'ni energiya o'zgardimi jismni energiyasi masalan kuchga to'lib g'ayratingiz shijoatingiz ortib turuvdi keyin bo'lib qoldi ikki soatdan keyin nima bo'ldi nima qilgan bo'lasiz ish qilgan bo'lasiz ishlaganingiz uchun energiyangiz ketib qolgan bo'ladi tushunarlimi bu oddiy narsa endi demak w ikki minus dabl bir aga teng deb yozish kerak o'zi aslida lekin biza ketaveramiz a mayli mni o'rniga R, v j H mana ahvol ana shunaqa bo'lib qoladi bo'ldi emni o'rniga R royimiz qo'yardik. ming besh 2500 ikki ming besh yuz ko'paygan vmiz mana 0.5 butun besh ko'paygan o'n ko'paygan hashimiz ham 20 ekan buncha bu Xo'p. oting qurg'ur nechinchi masala edi bu 26-chi masala ekan ha so'rayapti ekan jni o'rniga o'n qo'yib yubordim ko'rdinglarmi kasal tutgan baribir bari. demak 2500 ko'paygan 0.5 ko'paygan 9.8 ga ko'paytiraman. ko'paygan 10 deb sakkizga ko'paygan endi keyin yana 20. 245 kJ. shunaqa javob bormi 245 kJ bo'lar ekan jni to'qqizu sakkiz deb bosin ikki yuz tamom demak endi keyingisiga o'tamiz og'aynilar mana oting yigirma oltini tugatdikmi endi 27 yettiga o'tamiz zambarakning o'qi deydiku sizga zambarakni o'qi paq deydimi ana shunaqa o'sha zambarakka kelibmiz ya'ni 3 tonnali zambarakdan 15 besh kilogram massali o'q ok. yana qarang 3 tonnalik zambarak ekan o'n besh kilo ekan o'qni massasi voy vo dahshatku o'sha snaryad deyapti ya'ni o'q olti yuz ellik metr taqsim sekund tezlik bilan harakatlansa zambarak orqaga tisarilganda qanday tezlik oladi absolyut qiymatini ayting deyapti ya'ni modul qiymati degani absolyut qiymat degani ja unaqa chuqurlashmanglar absolyut nima degani deb so'rab o'tiradida ayrimlar m teng uch tonna m o'q -ok. teng o'n besh kilogram bu uch ming kilogram degani bilasizlar a v teng v o'q ok teng 600. 650 olti yuz ellik ekan elligi ham bor ekan metr taqsim sekund tezlik bilan otilsa demak e, boyagi zambaragimizni o'zi orqaga qanday tezlik bilan chiqariladi ya'ni bilasizlar to'pponchadan o'q oh, otib ko'rgansizlar a yo'q otib oh. ko'rmagan bo'lsanglar ham kinolarda ko'rgansizlar to'pponchadan o'qni to bundaq qilib otganda orqaga tepadi to'g'rimi ya'ni o'shani so'rayapti zambarak ham zambarak mana qo'yib kolp qo'yibmiz buf qilganda orqaga bunaqa qilib yurib ketadiku ya'ni reaktiv harakat oddiy ya'ni mana jism biza reaktiv harakatni o'tganmiz mana buf qilib o'qni o'zi chiqib ketsa zambarakni ichidan mana o'q ok chiqib ketdi va zambarakni o'zi orqaga qandaydir v tezlik oladi mana v o'q ok, mana bu m o'q mana m o'q ana shunaqa gaplar og'ayinlar bo'ldi ya'ni mana buning massasi m zambarakni o'zini massasi bo'ldi Bu, ya'ni buning impulsi bunga o'tadi to'laliki ya'ni reaktiv harakat buni o'tganmiz a m o'q -ok, v o'q -ok, teng m v desak bo'ladi bemalol ya'ni e, buf qilib yotganda qanday impuls bilan chiqib ketsa o'sha impuls bilan orqaga turtib ketadida uni ana shunaqa ho'p ana endi m o'q o'n besh ko'paygan v o'q -ok. v o'q olti yuz ellik teng 3000 ko'paygan v 3000 ni 15 ga bo'lsam 20 bo'lsa kerak a yo unaqa emasmi hozir xullas короче 15 ni ko'paytiraman 650 ga, keyin bul tashlashim kerak 3000 ga, to'g'rimi bu 3.25 metr taqsim sekund tezligi olar ekan. qani santimetr taqsim sekundda so'rabdi demak uch butun yigirma besh metr taqsim sekund bo'lsa uch yuz yigirma besh santimetr taqsim sekund C ser ko'p ekana shunaqashuaqa santimetr taqsim sekunda ta topib bering degan narsalar endi 28. sakkizinchi quruq gapdan iborat nazariy savol ekan to'qnashuv jarayonida impulsni to'la saqlaydigan va to'qnashuvdan keyin to'qnashuvchi jismlar bir xil tezlik bilan harakatlanadigan urilishga noelastik urilish deymiz tamom ya'ni to'qnashgandan keyin ke bir xil tezlik bilan harakatlanadi deyapti to'qnashgandan keyin bir biriga yopishib qolsa bir xil tezlik bilan ketaveradi ana shu noas bo'ladi ana keyingisiga o'tamiz 31 bor ekan u mana bor ekan mana, qoyil o'ttiz bir tezligi v teng 1.2 km/s kilometr taqsim deyapti o'n darajasi 3 metr s qilib olamiz. molekulasi idish devoriga alfa teng o'ttiz gradus yo'g' oltmish gradus burchak ostida mutloq elastik urilish natijasida idish devori olgan kuch impulsini toping ana rahmat p kuch impulsini toping deyapti i <coughs> endi qaranglar mana shu yerda idish devoriga oltmish gradus burchak ostida urilyapti deyapti ana shu joyga e'tiborli bo'lamiz mana qandaydir bir idishni ichiga nimani qamab qo'ydik qaysi gaz edi u kislorod kislorod molekulasi qamab qo'yibmiz qandaydir bir burchak ostida kelib dangillatib soldi va absolyut elastik urilib qaytdi deyapti molekulasi idish devorga mutloq elastik urilib qaytdi deyapti mana urildi qaytdi molekula idish devorga dang dang idish devorga oltmish gradus mana shu yer alfa shunda mana bunday man devorga tik chiziq o'tkazib olsam mana bu burchak 90 minus alfa bo'ladi to'qson minus alfa 90 gradus minus alfa qonun qoida bo'yicha yozaylik <laughs> <laughs> ha. demak de endi qarang dangillatib solgan payti bu yo'nalishda qandaydir impuls beradi bu ya'ni mana shu yo'nalishda impulsi bo'ladi deylik mana x o'qidagi impulsi mana u nima bo'ladi u mana mana shuni bunga nisbati mana PX deyman p xni p ga nisbati ya'ni dastlab kelayotganda p impulsga ega edi p xni p ga nisbat mana yopishganni gipotenuzaga nisbati mana bu burchak bilan qarasangiz kosinus bo'ladi a yopishganni gipotenuzaga nisbat kosinus alfa demayman 90 gradus minus alfa deyman chunki mana bu burchak bilan ketyapman man endi qarang urilayotganda mana mana bunaqa kelib bangillatayotganda bu yo'nalishda impuls bor edi keyin orqaga qaytib ketyapti endi endi u yo'nalishda impuls bor qarama qarshida endi bu yo'nalishdagi esa ham bu yo'nalishdagi esa teng bo'ladi uni chunki bir xil tezlik bilan urilib qaytayapti-da, absolut elastik o'sha şey burchakda qaytyapti yana tushunarlimi endi dastlab impuls bu yoqqa qarab pxed tushundingizmi dastlab impuls bu yoqqa qarab pxeda keyingi impuls u yoqqa qarab px bo'lyapti ya'ni qarama qarshi bo'lib qolyapti qarama qarshi impulslar nima qiladi natijaviysini olmayapmiz natijavisini olganda ayrardik farqini olish kerak ya'ni delta p ni topishim kerak i degani delta p ku delta p to'g'rimi ya'ni endi yani, bu yerda dastlab de, p x bo'lsa mana bu yoqni yo'nalishini man musbat deb olsam keyingi safar mana bu yoqqa qarab p x o'shani bizlar manfiy p x deymiz tushunarlimi ya'ni impuls vektor kattalik bo'lgandan keyin yo'nalish ham ahamiyatga ega bo'lib qoladi ya'ni bu yo'nalishda edi keyin bu yo'nalishga o'zgarib qoldi bundan buni ayirsam endi manfiy musbatdan manfiyni ayirgandak bo'lamiz va natijada ikkita e? İk p x bo'lib qoladi ana endi ikki ko'paygan m yo'g'e ikki ko'paygan p ko'paygan kosinus to'qson gradus minus alfa bo'ldi demak i teng ikki m v kosinus to'qson gradus minus alfa bo'lib qolyapti bu yerda ya'ni kuch impulsi jism impulsini o'zgarishiga teng rozimisiz o'tgansiz a kimga mana shu mavzu kerak bo'lsa impulsni saqlanish qonuni impulsning o'zgarishiga doir mavzusi bilan tashlabyoaman so'rasangizlar ana shuni hisoblab qo'ysak bo'ldi 2 ko'paygan m endi kislorod molekulasi deyapti endi kislorod molekulasi deyapti bir dona molekula bo'ladi-da, u m 0 deb olaman m 0 massaga ega m imiz miu taqsim avogadrodan topiladi ana endi bu yerda molekulyar fizika ham o'ynayapti maza qilib endi dtm bo'lgandan keyin xohlaganini qiladi bo'ldida sizga u mexanikada molekulyar bermaslikka va'da bermagan demak v ko'paygan kosinus to'qson gradus minus alfa ana formulamiz nihoyasiga yetdi ikki ko'paygan miu kislorod uchun miu nechchi edi kislorod o'zi o'n olti o'ttiz ikki bo'ladi 32 ikki ko'paygan u'ni usti minus uch taqsim enoao olti ko'paygan o'n darajasi yigirma uch ko'paygan v v deganim biru ikki ko'paygan o'n usti uch ekan ko'paygan kosinus to'qson minus alpada o'ttiz gradus bo'lib qoladi u oh. qoladiv bundan besh battari ham tushishi mumkin hisob kitobga qaranglar qani nima bilan nimani qisqartiramiz endi bu bilan buni qisqartirsam uch bo'lsa o'ttiz ikkini ikkiga bo'lsam o'n olti bo'lsa bir ikkini uchga bo'lsam nol butun o'ndan to'rt bo'lsa o'n oltini nol to'rtga ko'paytirsam olti butun o'ndan to'rt ildiz ostida uch mana son qiymatlarni ko'paytirib bo'ldi uni usti minus uch bilan bu ketdi uni usti minus yigirma uch mana ko'paygan uni usti minus yigirma uch kilogram ko'paygan metr taqsim sekund desak ham bo'ladi ano desak ham bo'ladi neuton ko'paygan sekund desak ham bo'ladi ho'p qani edi endi ana shuni erinmasdan hisoblash kerak anavi bular borku mana ayrim paytda mana unaqa yaramas ish qilishadi hozir aytaman uni bu hozir oltiyu to'rt ko'paygan uni usti minus yigirma uchni to'g'ri qilib qo'yishgan bo'lsa kerak manimcha olti butun to'rt ko'paygan ildiz osti uch degani bir butun yetmish uch ana o'n bir bilan boshlanadigan javob yo'qmi ana shunaqa iflosgarchiliklari bor ya'ni bunaqa masalan shartini to'liq yozmaydi yoki mana idish devoriga oltmish gradus burchak ostida urilyapti deyapti endi bular mana tovuqmi ham bilgan tuzadigan odamlar devor bilan hosil qilgan burchagi oltmish gradus deb yozmaydida shuni devorga oltmish gradus burchak ostida urilyapti deydi va aslida nazarda tutib turgan burchagi mana shu bo'ladida aslida nazarda tutib turgan burchagi mana shu alfa nazarda tutadi o'zi miyasidada uni biza uni miyasidagini bilib olishimiz kerak kallasi ishlamaydi o'zini endi yani nima ham qilardik mana shu yer alfa bo'lsa mana bu kosinus alfani o'zi bo'lib qoladi bu yerda ham kosinus alfani o'zini yozasiz keyin bu yerga ham kosinus alfa ya'ni oltmish gradusda mana bu yerda bir taqsim ikkini yozish kerak va natijada mana bu ildiz osti uch bo'lmaydi keyin mana masalan shu haqida judayam ko'p tortishuvlar bo'lib turadi mana masalan idish devorga oltmish gradus burchak ostida urildi deb ayrim masalalarni ishlasangiz buyog'ni 60 gradus deb ishlasangiz to'g'ri chiqadi ayrim masalalar mana shunaqa mana shu ahvol mana shu ahvol ya'ni bir an 60 oltmishni bosish kerak bu odamlarni qanday tuzatamiz bilmayman yo o'zim test markaziga ishga kirishim kerakmi kreuz. bilmayman xullas endi amallaymizda ho'p o'ttiz 32. 32. ikki boyagi tushish burchagi deydi-ku. yorug'likning tushish burchagi deydi-ku, dey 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 dey. masalan o'sha şey, yorug'likni tushish burchagida biza to'g'ri u narsani inkor qilmaymiz mana shu yerda kelishib olganmiz yorug'likning tushish burchagi bu qaytish burchagi deb masalan lekin biz impulsa kelishib olmaganmizda u narsani tushish burchagi 60 gradus deb berilsa mana alt 60 gradusda devorga urilsa mana shu yerni olasizlar deb hech qayerda yozilmaganda masalan tushish burchagi bilan qaytish burchagi haqida yozilgan o'sha yerdan şey miyasidan kelib qoladida bu yoqda vijir vijir qilib mana shunaqa kasal massallarni tuzib qo'yishadi mayli endi nima ham qilardik o'ttiz ikki gapirgandan foyda yo'q besh kilogram massali qum solingan yashik olti metr taqsim sekund tezlik bilan mana besh kilogram massali qum solingan yashik v teng olti metr taqsim sekund tezlik bilan absolyut silliq gorizontal sirt bo'ylab harakatlanadi qumga qandaydir balandlikdan boshlan'isch tezliksiz qo'yib yuborilgan MX teng 1 kg massali tosh deyapti tushdi deydi tashlandi yashikka toshcha kelib tushgandan keyin uning tezligi qanday bo'lib qoladi qanday bo'lib qoladi qanday o'sha u deb qo'yaman bo'ladimi mana qandaydir bir qum e, solingan aravacha ketayotgundi o'zicha dastlabki holda mana v tezlik bilan de m massali ketayotuvdi keyingi holatda qandaydir bir jism kelib tushdi buni ustiga mana tepadan tash yuo mx massali jism to'p etib tushdi natijada buni sistemaning umumiy massasi nima bo'ldi bu buyoqda mana truvdi deylik keyin tashadi mx ustiga tushdi mana umumiy massasi mx plyus m bo'ladi to'g'rimi va qandaydir endi bular u tezlikda harakatlanib ketadi uchib ketmayapti e, yerda yurib ketyapti demak endi dastlabki impuls bilan keyingi impuls tengmaymiz bo'ldi ya'ni m v impuls bor edi keyingi holatda mx x m ko'paygan u degan impulsi bor mana mana bu massani bunga tezlikka ko'paytiramiz ana endi uni ko'paytirsak m v topsak m v taqsim m x m ana m deganim besh ko'paygan v olti taqsim mx plyus m 5 ga birni qo'ysak 6. demak keyingi tezligi 5 metr taqsim sekund bo'lib qolar ekan 33. ana shunaqa gaplar aravacha deydi silliq rels ustida turibdi odam uning bir tomonidan ikkinchi tomoniga relsga parallel holatda yurib o'tadi bunda aravacha yerga nisbatan qancha masofaga siljiydi odamni massasi m odam 60 kg ekan men bilan teng ekanda aravachani massasi m aravacha 120 kg ekan bu kim bilan tengekan endi ha mayli u aravacha bilan tengyi aravachani uzunligi 6 metr ekan ana aravacha qancha masofaga siljiydi qarang bu yerda ham xuddi mana shu reaktiv harakatga o'xshagan narsa bo'lib qoladi ya'ni mana yani masalan aravacha aravacha va ustida qandaydir bir odamcha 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 biroz kichikroq bo'lib qoldi ya'ni odam endi o'sha aravachani ustida odamcha bu yoqqa qarab qandaydir bir v tezlik bilan harakatlanadi m odam qandaydir v odam tezlik bilan harakatlanadi bu yoqqa yursa mana aravacha qayoqqa qarab harakatlanadi bu yoqqa qarab tezlik oladi ya'ni mana bu yerda ishxalanish degan narsa yo'q aravachani ustida u yoqqa qarab yursak masalan qayiqni ustida juda judayam ko'p yaxshi tushuntiriladi qayiqni ustida bunaqa qilib bu yoqqa yursangiz qayiqni o'zi os sekin orqaga yuradi ya'ni reaktiv harakat bo'ladi endi ja reaktiv harakat emas shunga yaqin m arava qandaydir v arava tezlik bilan harakatlanadi ya'ni o'sha buning impulsi bunga o'tadi deganda gap ya'ni umumiyga o'tadi mana m odam v odamni impulsi umumiy ya'ni ustida turibdiku chiqib ketmadi sakramadi u yoqqa sakrasa точно reaktiv harakat bo'lardi endi sakramayapti m odam plyus m aravachaga qandaydir mana aravacha u yoqqa harakatlansa odam ham qandaydir o'sha tezlik bilan yuradimi ya'ni umumiy sistemada qandaydir v arava tezlik bilan yuradi bo'ldi mana shunda hisoblaymiz endi odam olti metr yura oladi xolos m odam ko'paygan l taqsim t qandaydir t vaqti olti metr masofaga siljiydi va o'sha paytda aravacha qanday masofani bosib o'tadi demoqchi m odam ko'paygan e, plus m odam m arava ko'paygan qandaydir x masofani bosib o'tadi o'sha vaqt ichida tlar ketdi bo'ldi x topsak m odam ko'paygan l taqsim m odam plyus m arava tamom odamni massasi oltmish ko'paygan l olti taqsim m odam oltmishga bir yuz sakson bo'lib ketadi 3 2 metr taqsim sekund tezlik olar ekan o'sha şey arava arava kosh shunaqa gaplar nechchini ishladik 33 uchni ishladik a 32 ikkini ishlab oldikmi ha 32 ikkini ishlabmiz o'ttiz ikki chiqdi o'ttiz uch endi 36 36 o'ttiz qanday ishlaymiz bir chelak ko'mirni uyning to'rtinchi qavatiga olib chiqib yoqildi bunda birinchi qavatda yoqilganga qaraganda qancha ko'p issiqlik ajralib chiqadi mana qarang biror narsani yoqsak q ko'paygan m issiqlik energiyasi ajralib chiqadida o'zi tushunarlimi biror narsani yoqqanda ajralib chiqadigan energiya qandaydir bir balandlikka bog'liqligini ko'ryapsizmi yo'q demak hammasidan bir xil issiqlik ajralib chiqadi d javobni belgilaymiz ikki bola konkida bir biriga qarab yuzma yuz turibdi deydi ha bir biriga qarab turibdi ekan konkida o'ttiz yettinchi endi bir bolaning birinchi bolani massasi o'ttiz kilogramm mana bittasi o'ttiz kilogram ekan ikkinchisi qirq kilogramm ekan bu manimcha taxminan yettinchi sakkizinchi sinflar bo'lsa kerak massasiga qaraganda ke de shunaqa deb taxmin qilish mumkin endi bolalardan bir arqonni shunday o'ray boshladiki u har bir sekundda deyapti har bir sekundda teng o'ttiz besh santimetrga qisqarishni boshladi deyapti ya'ni nol butun o'ttiz besh metr ya'ni uh, ularni nisbiy tezligi s taqsim t dan topib olamiz nechchi bo'ladi nol butun o'ttiz besh metr taqsim sekund bo'ladi mana nisbiy tezligida u ho'p nisbatan yengilroq bo'lgan bola qanday tezlik bilan harakatlanadi deyapti ana nisbatan yengilroq bo'lgan bola mana buni tezligini topishimiz kerak ekan v bir mana bu yerda endi qanday qonuniyat ketadi o'shani ko'ramiz demak bu yerda mana birinchidan mana bitta bola turibdi ana m 1 massali va qandaydir qo'lida boshqa m 2 massali nima bor e xullas buyoqda m 2 massali bola borda bu m 2 massali bola bu mana ikkalasi ham konkida turibdi bularni bittasi yukni boyagi ipni o'rashni <laughs> boshladi ipni o'rashni <laughs> boshlasa o'zi ham qandaydir <laughs> tezlik bilan yuradi va narigi ham qandaydir <laughs> tezlik bilan keladi tushunarlimi konkida turibdida bular <laughs> ana shunaqa bo'lib turibdi endi bu o'sha o'rayotgan <laughs> tezligi nol butun o'ttiz besh metr taqsim sekund ekan endi nisbiy tezligida u ya'ni nisbiy tezligi v teng v bir plyus v ikki bo'ladi o'zi ya'ni bu bu yoqqa v ikki tezlik bilan harakatlanib keladi bu bu yoqqa v 1 tezlik bilan harakatlanib keladi va natijada o'raganimizda umumiy holatda v tezlikda bir birimizga qarab yaqinlashib kelamiz umumiy tezligi ya'ni bir biriga nisbatan tezligi 35 besh taqsim o'ttiz besh taqsim sekund endi bu qandaydir bir o'rayaptimi bu qandaydir bir impuls hosil qilyapti-da, mana va natijada nariginga ham o'tyapti shu impuls ya'ni ikkalasining impulslari teng bo'ladi bu yerdamana m 1 v 1 teng m 2 v 2 ikkiga bo'ladi endi m birimiz m 1 v bir deyman teng m 2 ko'paygan v ikkini o'rniga mana bu yerdan topib qo'yibyuboraman v 2 teng v minus v bir deb qo'yibuboraman v minus v bir ana shunaqa gaplar og'ayinlar mana shunaqa bo'ladi endi mana v birni topsam bo'ldi m birimiz 30 ko'paygan v 1 teng m ikkimiz 40. mana bu vimiz 0.35, to'g'rimi minus v 1 ana 30 v 1 teng 30 ni mana bunga ko'paytirsam nima bo'ladi 30 ni o'sha narsaga ko'paytiramiz hozir 30 ni 0.35 ga ko'paytiramiz xullas 35 ni 2 ga ko'paytirsam 70 bo'ladi 70 ga 14. bu 1.4 mi, 14 mi hozir ko'ramiz 0.35 butun o'ttiz besh ko'paygan qirq o'n ekan to'g'ri ko'paytirdimmi og'aynilar nol butun ko'paygan 40 o'n 14 ekan yaxshi minus qirq v 1 buni bu yoqqa o'tkazsam 70 v1 bo'ladi 70 v 1 teng 14. Bəlshəm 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 bəlshəm. 14 ni 7 ga bo'lsam o'zi nechchi chiqadi 14 ni 7 ga bo'lsa 2. 70 ga bo'lsak 0.2 da. V1 teng 0.2 metr taqsim sekund ekan yoki yigirma santimetr taqsim sekund bu yerda hozir moda ekanku santimetr taqsim sekundda so'rash yana santimetr taqsim sekundda so'rab qo'yibdi demak yigirma santimetr taqsim sekund, de de sekund deymiz ana endi bizada bir ikki uch to'rtta masala qoldi to'rttasi ham o'zi to'rtta masalaga teng masalalardan bittasi eydiu <laughs> to'rtta masala to'rtta masalaga teng bilaslarmi ho'p ana endi nima desam ekan qandaydir <laughs> tezlik bilan uchayotgan <laughs> snararyad ikki bo'lakka bo'linib ikki bo'lakka bo'linib ketdi выдis qildida bo'lindi snaryad uchib ketayotgan joyida endi qandaydir bir <laughs> katta bo'lak bilan kichkina bo'lakka bo'linibdi katta bo'lak katta bo'lak tezligi qiymat bo'yicha snamaryadni boshlanish tezligiga tenggan va dastlabki harakat yo'nalishiga <laughs> tik ekanda mana ya'ni mana yozib <laughs> tushuntirsam sizlarga ma'qul bo'ladi manimcha qirqinchi mana m massali qandaydir snaryad ketayotgundi m massali shu yoqqa qarab qandaydir v tezlik bilan uchib ketayotgundi vf qilib ketyotudi ketayotgan paytda endi snaryad bilasizlar bo'linadi buf qiladida turli joylarga tushishi kerak ekanda endi endi bittasi ketdi mana qandaydir bir bo'lagi dastlabki yo'nalishiga tik ravishda işte ketdi deyapti yo pastga ketdi yo tepaga ketdi buni umuman farqi yo'q xohlagan tomoningizga qo'ying demak bu m 1 massasi deyman tezligi v 1 deyman masalan da va o'sha v 1 v ga teng ekan ya'ni katta bo'lak deyapti yozishi bo'yicha katta bo'lakning tezligi qiymat bo'yicha snayaing boshlanish tezligiga teng va unga perpendikulyar yogan mana ketyotgandi bu qildida katta bo'lak pastga qarab ketdi masalan yo tepa farqi yo'q dedim dedima demak pastga qarab ketdi v tezlik bilan aynan o'sha tezlik bilan deyapti, deyapti. E, katta bo'lak xuddi shu tezlikda ketdi deyapti kichkina bo'lak esa deyapti mana kichkina bo'lagimiz kichkina bo'lak qandaydir bir burchak ostida ketishga majbur u. majbur shunga nimagaligini hozir tushuntiraman mana Mana m 2 deyman mana bu qandaydir v 2 tezlik bilan uchib ketadi o'sha yoqqa qarab shunga majburu endi lekin deyapti tezligi o'sha v 2 ikkimiz 5 v ga teng deyapti ya'ni dastlabki tezlikka nisbatan 5 marta katta tezlikda ketdi u uyog'i deyaptida u yaxshi deymiz endi qarang buni ikkita tashkil etuvchi impulsi bor mana bu tashkil etuvchi va mana bu tashkil etuvchi endi nima uchun aynan burchak ostida uchirdim degan savolga nima uchun aynan burchak ostiga ketkizdim bu yoqqa ketaversa bo'lmasmidi degan narsa bo'lishi mumkin-da masalan unaqa bo'lsa bo'lmaydi hozir tushuntiraman mana ikkita tashkil etuvchisini olib oldim mana mana bu PX mana mana shu impulsni mana m 2 v 2 bilan ketyaptiku bu yoqqa qarab o'shani x tashkil e, y deylik bu yog'ini bu yog'ini x tashkil etuvchi px endi qarang impulssiz saqlanish qonuni bor to'g'rimi ho'p bor endi u impulsingiz mana x o'qi bo'yicha harakatlansa x o'qi bo'yicha saqlanadi y o'qi bo'yicha harakatlansa y o'qi bo'yicha saqlanadi boyagidek bidish qilib bo'linganda x o'qiga va y o'qiga proyeksiyalar bo'ladiku impuls mana bittasi уje ketdi pastga qarab demak endi x o'qi bo'yicha ham saqlanishi kerak impuls Y o'qi bo'yicha ham saqlanishi kerak impuls tushunarlimi mana mana bu x o'qi deb tasavvur qiling buyoq y o'qi deb tasavvur qilib turamiz demak x o'qi bo'yicha impuls dastlab nimaga teng edi m v ga teng edi dastlab x o'qi bo'yicha impuls dastlab m im v ga teng edi keyinchi keyin mana qarasangiz kichkina bo'lakda x o'qi bo'yicha impuls e, katta bo'lakda x o'qi bo'yicha impuls net yo'q tushunarlimi demak bunda x o'qi bo'yicha yo'q mana bunda albatta bo'lishi kerak majbur bo'lishiga chunki dastlab x o'qi bo'yicha impuls bormidi bo'lingandan keyin ham bo'lishi kerak x o'qi bo'yicha impuls tushunarlimi shuning uchun mana buni qandaydir burchak ostida uchirib yubordim endi nima uchun aynan shu yoqqa uchirmadim hozir ya'ni nima uchun aynan burchak ostida u yoqqa uchirib yuborsam bo'lmasmidi <laughs> degan savolga ham hozir javob topasizlar mana m v to'g'rimi mana m v edi dastlabki impuls x o'qi bo'yicha mana x o'qi bo'yicha yozyapman endi keyingi holatda mana p x ga teng bo'lib qolyapti tushundingizmi bo'ldi mana bunda x o'qi bo'yicha impuls yo'q endi y o'qi bo'yicha impuls saqlanish qonunini yozamiz y o'qi bo'yicha dastlab impuls bormidi yo'q keyin bo'lishi kerakmi keyin ham bo'lishi kerak emas dastlab yo'q bo'lgan narsa keyin qayerdan paydo bo'lib qoladi osmondan tushadi yo'qdan bor bo'lmaydi fizika deb shunaqa endi nima qilamiz mana bunda bor y o'qi bo'yicha impuls endi bunda ham y o'qi bo'yicha impuls bo'lishi kerak ya'ni ikkala impuls teskari yo'nalib turibdimi mana m bir v minus p yk bo'ldi ikkalasini ayirmasi nol bo'lishi kerak tamom dastlab holatda y, tamam. y o'qi bo'yicha impuls yo'q edi keyingi holatda ham yo'q bo'lishi kerak umumiy holatda umumiy holatda в общем yo'q bo'lishi kerak emas albatta buni y o'qi bo'yicha impulsi bor lekin umumiy impuls nolga teng bo'lyapti понятно yaxshi demak pmiz ma'lum p r ham ma'lum demak p yrk deganim nima bo'ladi m bir M2, v bo'ladi tushunarlimi endi p deganimizni sal kelishtirib yozamiz m bir plyus m ikki v deyman mana mana p mana p ygr chunki mana bu massa ikkiga bo'linyapti m 1 va m ikki bo'lgan bo'laklarga bo'linyapti tamom endi deydiku mana shunaqa joyiga kelib turibdi qarang oddiy pifagor temasend yani p x bu p ygrk p kni kvadrati plyus p yikni kvadrati teng m 2 v 2 ikkining kvadrati ko'rdinglarmi qiyin joy yo'q proсто endi bu yog'i matematikasi biroz qiyinroq bo'ldi. Px deganimiz m 1 m 2 ni kvadrati ko'paygan v ni kvadrati plyus p yrk degani mana m 1 ko'paygan v bo'lyapti ya'ni m 1 kvadrat v kvadrat to'g'rimi teng ana endi buni kvadrati m 2 kvadrat ko'paygan yigirma v kvadrat nima uchun 25 besh v kvadrat <laughs> bo'ldi v ikkimiz 5 v ga teng edi ana ahvol ravshan v kvadratlar uyiga boradi damini oladi endi qarz kvadratni ochaman m 1 kvadrat plyus ikki m 1 m 2 plus m 2 kvadrat plus m 1 kvadrat teng m 2 kvadrat ko'paygan yigirma ana shunaqa gaplar og'ayinlar m 2 kvadratni u yoqqa o'tsam yigirma m 2 M1 kvadrat m bir kvadratga m 1 kvadratni qo'shib o'sha yoqqa tinchitaman uni ham mana buni ham tinchitaman u yoqqa o'tkazaman 2 m 1 m ikki bo'lib o'tadi bu to'g'rimi m bir kvadratga m 1 kvadrat qo'shsam 2 m 1 kvadrat uni ham o'sha yoqqa o'tkazoa minus ikki m 1 kvadrat teng dumaloq ya'ni nol ikkiga bo'libyuoraman hammasini nima bo'ladi ikkiga bo'libordim o'n 12 m ikki kvadrat minus ikki m bir yo'g'e mana bu ikki qayerdan keldi bu ikkiga bo'lyapmin' m 1 m 2 minus m 1 kvadrat teng nol mana shu mana shu narsa qanday ko'paytuvchilarga ajraladi man sizlarga savol beraman qanday ko'paytuvchilargamana shu narsa xohlasangiz hammasini minus birga bo'lamiz <in> -imper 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 m 1 kvadrat plyus m 1 m 2 minus so o'n m 2 kvadrat teng 0. xohlasangiz mana m 1 ga bog'liqlik ravishda ya'ni m 1 o'zgaruvchi deb qabul qilasiz va m 2 ni ozod hadi deb tasavvur qilib diskriminant qilasiz xohlasangiz hozir men qilgan ishni qilasiz ya'ni mana masalan tasavvur qiling x kvadrat plyus yana x kvadrat yana x mana bu ham x mana bu ozod xat deb tasavvur qilib turibmiz tushundingizmi plyus yo'q minus endi yani. minus o'n ikki nimaga x kvadrat bu teng nol mana bu x bu x uh, bu o'n ikki tamom bu x kvadrat mana bu x bu ozod xat mana bu om ikkini yo'q deb tasavvur qilib turibman mana shuni vie teoremasi bo'yicha ko'paytiruvchilarga ajratishni bilasizlarmi degan savolni qo'yay ha bilasizlarmi bilsangizlar yaxshi endi bu bilsangizlar mana bunaqa degan sizlarni qiynab o'tirmaya x minus uch x plyus to'rt teng nol degan ko'paytuvchilarga ajraladi xohlasangiz mana yana bitta usulni aytaman mana shu ko'paytmani esingizda saqlab turing mana shunaqa ko'paytiruvchilarga ajaladi endi m ikkiga yuboraman hamma hadni m bir m ikkini kvadratiga ekanman kechirasizlar m ikkini kvadratiga bo'lioraman m bir taqsim m ikkini kvadrati bo'ladi m bir taqsim m ikkining kvadrati plyus m ikkini kvadratiga bo'lsam m bir taqsim m ikki bo'ladi to'g'rimi shunaqami qavsni yozish ham shart emas minus o'n ikki teng nol mana shuni man x deb belgilasam mana nima keladi x kvadrat plyus ix minus o'n ikki degan tenglama keladi teng nol degan to'g'rimi va qarasangiz mana x kvadrat minus k oldindan yozib qo'yib Ko'paytuvchilarga mana unda yoziladi. va natijada bizda mana m 1 taqsim m ikki xga tengku mana m 1 ni m 2 ga nisbati 3 bo'lishi mumkin to'g'rimi ya'ni mana bu yerdan tenglamani ildiz olsak x bir uch x 2 teng minus to'rt deymizku og'aynilar to'g'rimi ana ya'ni x degani bu m degani m 1 taqsim m 2 degani uzr x degani m 1 taqsim m ni x deb belgilab ol degani tushundingizlarmi bu'ldi m bir m 2 ikkiga nisbatan uch anavi minus to'rtga man teng llmayman chunki massalar nisbati manfiy chiqishi mumkin emas yo mumkin minus sakson kiloli odamni ko'rganmisiz deydi <laughs> demak mayli hazil bu ham xullas 3 javob tushunarlimi endi yani keyingiga o'tamiz biroz o'zi aytdimi ma, to'rt masalaga teng o'zi dedim-ku. mana shu to'rt masalani o'zi to'rt masaladan kenng har bir ana shunaqa lekin o'rgansangiz juda ham yaxshi masala bular yuvosh masalalar nima deydi odamni o'ziga bo'lgan ishonchini o'stiradigan masalalar bular mana shunday masalalarni o'rgansangizlar o'zingizlarga bo'lgan ishonch kuchayadi u deysiz qo'rqsangiz qo'rqib yuraverasiz bu masaladan 42 Masalari m 1 teng 400 kg kilogramm bor ekanu mana gigantlar m 2 600 kg bo'lgan ikki jism bir biriga qarab qarama qarshi harakatlanyapti va shundan keyin to'xtab qoldi agar birinchi jism 3 metr taqsim sekund tezlik bilan harakatlanayotgan bo'lsa ikkinchi jism qanday tezlik bilan harakatlanayotgan edi deyapti buni hammalaringiz manimcha sharillatib yechib tashlagan bo'lishaingiz kerak mayli shunday ham ko'ramiz mana m bir massali jism v bir tezlik bilan mana bu m ikki massali jism v ikki tezlik bilan harakatlanyapti dastlab qanday impuls bor edi bularda bir biriga qarab kelayotgani uchun ayiramiz impulsni m bir v bir minus m ikki v ikki endi modulini olamiz albatta chunki <tık> bo'ldida o'zr demak teng bo'ladi nimaga keyin mana bir biriga qarab kelayotgundi umumiy impuls ayirma bo'ldi mayli kelinglar o'chirib tashlayman kerak emas kimgadir yoqmayotgan bo'lishi mumkin keyin bang etdida bo'ldi to'xtab qoldi mana kelayotundi bang tamom to'xtadi to'xtadi degani impuls nol bo'ldi degani to'g'rimi dum dumaloq demak m 1 v 1 teng m 2 v 2 tamom m birimiz to'rt yuz ko'paygan 3 teng 600 ko'paygan v 2 ko'rinib turibdi v 2 2 chiqishi 2 metr taqsim sekund 1200 ni 600 ga olti yuzga bo'lsak ikki tamom e bu oson ekan a yaxshi endi keyingisi 40 3 43 ham oson ekan mayli 43 uch konkida turgan 60 kg massali kishi deyapti konkida turgan dey, m teng 60 kg massali xursand ekanda oltmish kilogramm deganingizdan keyin xursandmz ustoz deb qo'ydilar nima muammo emasku sizlarga mx qandaydir bir ikki kilogram massali yukni otib yubordi gorizontal yo'nalishda v x teng uch metr taqsim sekund tezlik bilan otib oto agar o'sha yerda konki bilan muz orasidagi ishqalanish koeffitsiyenti nol butun nol bir bo'lsa odam qancha masofaga orqaga siljiydi deyapti necha sekund o'tib kishi to'xtaydi deyapti ha harakatlanish vaqtini topish kerak odam endi qaranglar boyagi gap shu so, boyagi gap nima edi o'sha gap shu ya'ni mana odam turibdi n man nimagadir shu mana shunaqa chizamanda odamni xafa bo'lmaysizlarmi mana ya'ni qo'lini yuqori ko'tarib chizaveraman Shu Bilgan. ketdi mana k turibmiz qandaydir yukni mana MX yukni vx tezlik bilan otib ubordik o'zimiz uning natijasida orqaga siljiymiz chunki boyagidek reaktiv harakat bo'ladi miltiqdan buish qilganda o'zimiz orqaga qarab ketamiz tushunarlimi ya'ni bu odam qandaydir bu odam tezlik oladi orqaga qarab mana bu m odam endi manemas bu mayli nima deymiz qani demak boyagi reaktiv harakat uchun yozamiz mx vx bu o'sha odam o'sha jismga bergan impulsini o'ziga ham qabul qilib oladi orqaga qarab ya'ni boyagi neytonni qonuni borku peshonangni devorga dangillatib solsang devor ham seni dangillatib orqaga qarab soladi degan o'shanday ya'ni bir narsa u yoqqa ocsak o'zimiz orqaga nima e, deydi irg'ib ketamiz miltiqdan o'q otgan kabi m odam v odam ya'ni impulslari teng bo'ladi qanday impuls bersak o'shanday impuls bilan o'zimiz orqaga chiarmiz ana endi v odamni topib olaylik oldin mx vx taqsim m odam endi bu mx vx 6 taqsim oltmish ya'ni nol butun o'nda bir ekan metr taqsim sekund to'g'rimi endi bilasizlar mana jismga mana hozirgi turgan paytida jismga qanday kuch ta'sir qilyapti u yoqqa harakatlantirdi natijada bu yoqqa o'zi harakatlanyapti mana bu oyog'i ostida bu yoqqa qarab miu m j degan kuch paydo bo'ladi bo'ldi undan boshqa kuch ta'sir qilmaydi ya'ni bu odam o'sha kuch ta'sirida sekinlanvcha harakat qiladi mi mj kuch ta'sirida qandaydir a tezlanish bilan o'sha yoqqa tezlanish ham sekinlanuvchan harakat qilib to'xtaydi a tezlanish ham xuddi shu yoqqa tushunarlimi mlar ketsa a teng mi j kelib chiqadi minus jga ko'paytirsam nol butun o'ndan bir metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bilan sekinlanishni boshlar ekan otor o'zi orqaga qarab ketyapti va sekinlashyapti va endi qancha vaqtda v teng v nol minus at to'xtaydi <tuk> deyapti qancha vaqtda to'xtaydi tuk to'xtasa tezlik dumaloq bo'ladi ya'ni nol bo'ladi uh, shunda v nol ataga teng bo'lib qoladi t deganimiz v nol taqsim a bo'lib qoladi o deydiku uni ko'rganda hamma o deydida nol butun bir taqsim nol butun bir teng bir sekunddan so'ng to'xtar ekan bir s bu boyagi o'zbekistonni so'mini logotipi emas tshunarlii o'zbekistonni so'mi ham logotipiga o'xshab qoldi mayli shunaqa gaplar og'ayinlar Xo'p. 44. 44. Ana oxirgi masala bu biroz mazza qilib ishlaydigan masala shuning uchun o'chirib mazza qilib ishlaylik bir ikki gapiradigan gaplarim bor bu masala yuzasidan dardim bor mani Osha gapirib yubormasam bo'lmaydi bu kamerani behudaga yoqib sizlarga dars o'tmayman man o'zi ichimda saqlay olmaganim uchun shunaqa deb demak yupqa plastinka ustida mana yupqa bilan plastinka bor ekan qandaydir bir yupqagina plastinka va uni ustida o svet o'chma og'ayni hozir fokus o'zgarib ketgan bo'lishi mumkind lipir lipir qilganda ha yaxshi o'ziga kelibdi yomon emas ha demak <laughs> endi o'chmay tur og'ayni biza dars yozib olaylik demak yupqa plastinka ustida ikki yuz gramm massali shart turibdi mana m teng nol butun ikki kilogram massali shart turibdi va deydi vertikal yuqoriga qarab to'rt yuz ellik metr taqsim sekundda o'q ok uzildi mana vdish u yoqqa qarab m o'q ok uzildi mx deb belgilayman o'n gramm nol butun endi qandaydir bir vx x tezlik bilan kelyapti ya'ni 450 yuz ellik metr taqsim sekund tezlik bilan kelyapti va mana o'q ok, plastinkani teshib o'tib deyapti mana buni ham teshib de o'tib ok, deyapti uchib ketdi o'q qanday balandlikka ko'tariladi mana o'qimiz mana xg massali o'qimiz vx tezlik bilan harakatlanib keldi teshib o'tdi va bu teshib o'tilgan paytda, teshayotgan paytida qarab turmaydi teshib o'tib ketaveradi, og'ayni deb o'zi ham tepaga qarab sapchidimi? shar bo'lgandan keyin mana demak sharimiz nima qiladi qandaydir bir balandlikgacha ko'tarilyapti mayli kelinla kichkinaroq qilib chizay mana shuncha balandlikka ko'tarildi ya'ni h teng yigirma metr balandlikka ko'tarildi ok endi o'q teshib o'tib ketgandan keyin o'qni o'zi qancha balandlikka ko'tariladi deyapti mana o'qni o'zini ko'tarish balandligi o'sha plastinka sathiga nisbatan bo'lsa kerak shuni plastinka ke sathiga nisbatan olib qo'yaveramiz qandaydir hash balandlikkacha ko'tariladi deyapti ana shu gap og'aynilar <laughs> endi bu qiyin qilib yechaman desak qiyinlashib ketaveradi chunki o'q tegishi bilan bu sistema o'sha yoqqa qarab harakatlanib ketadi deb qarayveramiz ya'ni tepaga qarab sapchib ketadi desak uhе qiyinlashib qiyinlashib boraveradi o'q tegishi bilan tezlik teshildi deb tasavvur qilamiz o'q tegishi bilan teshildi va o'q teshib o'tgandan keyin bu sekin kallasiga kelib ha mani o'q ok teshib o'tdi yuqoriga qarab sakrayman dedi deb tasavvur qilamiz o'zi rostdan ham shunga yaqinroq bo'ladi o'zi teshib o'tib ketgandan keyin sapchib ketib qoladida olmani teshib o'tganini ko'rganmisizlar o'shanga o'xshab demak bo'ldi kelishib oldik a demak bu yerda mana kimdir yozadi o'sha asabni o'ynab mana keling deydi og'ayni deydi mana bundan ketamiz deydi mx vx ning kvadrati taqsim 2 deydi bor edi deydi bizda mana shunda energiya bor edi deydi Xo'p deyman ajab deyman shu energiya nimaga sarf bo'lganini yozib beraman deydi hozir birinchidan deydi mana bu m massali jismni hash balandlikga ko'tarilishiga sarflandi Xo'p deyman rahmat sizga deyman yana nimaga sarflandi desam Plus deydi mana ikkinchidan deydi man. buni ham h, khash, buni ham h deb qo'yib hash manashu hash topishim kerak hash balandlikka sakratdi mana bu m massali sharni Birinchidan birinchidandeydi ikkinchidanchi desam emik o'qning o'zi j hash ik balandlikka ham ko'tarildi deydi o'shanga sarflandi deydi ho'p yanachi desam ha bo'ldi deydi ana shu joyda kalla qo'yding og'ayni deyman va qandaydir a ish ham bajardi u deyman nimaga nima uchun yana a ish bajaradi u mana buni teshib o'tish jarayonida nima u yupqa pardani o'tib ketyaptiu ya'ni teshib o'tish ya'ni sharni teshib o'tish bu qandaydir mehnat talab qiladi ya'ni sharni teshib o'tib ketaver deb turmaydi-ku. qarshilik ko'rsatadi o'qqa ya'ni o'sha sharni ko'rsatadigan qarshiligini ham yengib o'tish kerakmi ana qo'shimcha ish bajariladi va mana bu bo'ladi mexanik energiyani saqlanish qonuni desam e ha shuni Mayli endi nima deymiz davom qilamiz bu yerda nima saqlanadi impuls saqlanadi ya'ni dastlab mx vx degan impuls bor edi keyin ikkinchidan <laughs> mana bu m massali jism m massali jism qandaydir v tezlik bilan yuqoriga ko'tariladi to'g'rimi m v impuls oladi va ikkinchidan ana vu mana bu narsa borku mana bu teshib o'tgan o'q ok. o'qning ok, ok tezligi qandaydir bir v x dedik endi de v k bo'lib qoladi deb tasavvur qiling ya'ni o'q ok, teshib o'tgandan keyin tezligi kamayadi to'g'rimi plyus qandaydir o'sha mik massali jism tezligi v yrk bo'lib qoldi yuqoriga yo'nalib turibdi dastlab mana shunday edi impuls Man, Mana dastlab mana bu yoqda teshib o'tgandan keyin mana mana bu m massali jism v tezlikda harakatlanadi em iks massali jism mana m iks massali jism v rek tezlikda harakatlanyapti deb tushunamiz tushunarlimi endi boyagidak gap bu tegishi bilan tezligi v bo'lib qoldi deb qaraymiz tushunarlimi mana bunga tegishi bilan teshib o'tdi srazida va tezligi сразi v r bo'lib qoldi mana shu yerda ham v rk edi deb tasavvur qilamiz buni ham tezligi tegishi bilan v bo'ldi deb tasavvur qilamiz bo'lmasa qiyinlashib ketib qoladi demak mx degani o'zi v Vy, de. v y yo'qku bizada o'sha vimiz nimaga teng bo'ladi mana bilasizlar endi erkin harakat bo'ladi u uyog'iga h, h mayli qanday energiyasi bo'ladi mv kvadrat taqsim ikki degan energiyasi bo'ladi u keyin qandaydir mana mj ga aylanadi mana bu katta m uchun ko'ryapmiz demak bu yerda v ni topadigan bo'lsam ildiz osti ikki j bo'ladi narigindachi nariginda qandaydir mx vx kvadrat taqsim 2 degan energiya bor edi mana unda dastlab keyin mana m x j hash balandlikkacha ko'tarildi va potensial energiyaga aylandi hx bo'ldi endi demak mx lar qisqarib ketsa vx k deganim ildoz osti ikki j hash x bo'lib qoladi tushunarlimi mana Vx bilan v ni topdim endi olib kelib qo'ysam bo'ldi olam guliston nimani topishim kerak hash ism bo'ldi hozir topaman MX iks degani otingdan aylanay qani san emik mana 0.01 ko'paygan vx deganim mana ilzosi 2 j HX teng m m nimaga teng m 0.2 ko'paygan Ilzosi 2 j ga qo'ysam mana ilzosi 2 j ko'paygan h plus mx degan mana mx nol butun nol bir edi ko'paygan v v y yeah. mana bu Aa... yo'q kechirasizlar mana shu yerda man adashibman mana bu v bo'ladi bu chunki urilishi bilan tezligi tushdi buni urilishi bilan tezligi tushdi va v bo'lib qoldi va v y tezlik bilan harakatlansa demak m v r kvadrat taqsim ikki degan energiyasi bo'ladi keyin u mj q x bo'ladi hozir bunday qilsam man mana bu yerdagi sharni teshib o'tishdagi energiyani hisoblamagan bo'laman teshib o'tish uchun qancha qismi ketgan boyagi kallaliklar qilayotgan ishni man hozir qilib ketmoqchi bo'ldim sal qoldi deydiku ildiz osti v degani mana buni o'ziga teng 2 j hash ga bo'ldi mana hammasini nol birga bo'libboraman ildizosi 2 j hammasida bormi ildizosi 2 j hammasida bor ekan mana qisqartirib yubordim hammasini nol butun nol birga bo'liboaman bu bir bo'ladi shunda to'g'rimi bir ko'paygan ildiz osi hash teng nol butun nol birga bo'lsam yigirma bo'ladi ildizosi yigirma to'g'rimi yigirma ildizosi yigirma bo'lib qoldimi qoyil plus nimaga unaqa keldi bu hayronman shu Şu, bo'lmaylik shuni hozir juda chalkashamiz bo'lmadim ikki jga bo'lmadim nol birga mayli unga ham bo'ln nol butun nol bir ko'paygan ildiz osti yigirma ko'paygan hash xs to'g'rimi yigirma ko'paygan hash x teng nol butun ikki ko'paygan ildiz osti to'rt yuz bo'lib qoladi bu anavi hash yigirma evet, bo'ldi tamom plyus 0,01 butun nol 20 ko'paygan ilzoi yigirma hashix ana bo'ldi anavi to'xtab turinglar ey og'ayinlar mana vu v o'rniga ham qo'yib ketibmanmi jinniga o'xshab mana уже oxirgi masalaa kelib miya qizib balo borku vxi o'rniga qo'yib kallang bormi vx borku to'rt yuz ellik hashx nima balo u bo'lmaydigan narsaku oh, kalla ho'p mayli demak v x ga ham to'rt yuz ellik tamom endi bu yerda to'rt yuz ellikni bunga ko'paytsam to'rt yarim bo'ladi ana endi kalla ishlashni boshlayapti sekin chiq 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 qilib ho'p nima deymiz endi bu yana bir joyi bo'ldi bundan nechi chiqadi yigirma chiqadi yigirmani nol ikkiga ko'paytsam to'rt bo'ladi bu yoqqa o'tsa nol butun 5 bo'ladi to'g'rimi mana shu yerda nimadir не toda nimadir не shu yerda nol butun besh teng nol butun nol bir ko'paygan ilzoi yigirma xashix mana shu yerda nimadir adashdimma qayerdadir xato ketdi yana hoir to'xtanglar pauza qilib topmasam bo'lmaydi shuni shu charchaganim bilinibdi baribir demak xato yo'q ekanku buni bunga bo'lsam ellik bo'ladi to'g'rimi ellik teng ilzosi yigirma hx. ix obbo demak kvadratga ko'tarsam ikki ming besh yuz teng yigirma hash ix yigirma bilan bittasi ketsa hashkni o'zi bir metr kelib qolar ekan ana <coughs> mayli endi nima derdik <coughs> 2021 dtm mexanikaning saqlanish qonunlari mavzusi tugadi qaysi masala yana qandaydir muammo bo'lsa ikki ming yigirma bo'yicha mana shu mavzu bo'yicha albatta so'ranglar gaplashamiz maylimi